Ma'lum ki, davlatimiz rahbarining 2021-yilning 1-2 iyun kunlari Surxondaryo viloyatiga tashrifi chog'ida To'palang suv ombori suvidan foydalanish hisobiga Surxondaryo viloyatining ichimlik suv ta'minotini yaxshilash loyihasini amalga oshirish bo'yicha ko'rsatma bergandi. Shunga binoan surxondaryoliklar hayotida muhim iz qoldiruvchi bu vazifa ijrosiga tezkor kirishildi. Mazkur loyihani amalga oshirish jarayoni va viloyat aholisini toza ichimlik suv bilan ta'minlashga doir amaliy harakatlar navbatdagi lavhamiz mavzusi. To'palang daryosi Hisor tog' tizmasining janubiy yon bag'ridan boshlanib, asosan mavsumiy qor, muzliklar suvidan to'yinadi. Hozirga qadar bu daryo suvidan qishloq xo'jaligi maydonlarini sug'orishda keng foydalanilgan bo'lsa, endilikda davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan ushbu suv manbaidan Surxondaryo viloyati aholisining ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash bo'yicha mega loyiha amalga oshirilmoqda. Loyihaga ko'ra, To'palang suv omborining quyi qismida bosimni so'ndirish, suv tozalash va taqsimlash inshootlarini qurish, viloyat hududi bo'ylab jami 361 kilometrlik suv quvurlarini yotqizish ishlari boshlab yuborildi. 2021-2023 yillarda amalga oshirilishi belgilangan ushbu loyihaning umumiy qiymati 138 million dollarni tashkil etib, zarur mablag'lar to'liq respublika byudjetidan ajratiladi. Shu o'rinda To'palang suv ombori haqida quyidagilarni ta'kidlash joiz. Dengiz sathidan qariyb 1000 metr balandlikda joylashgan ushbu suv ombori 1986 yilda ishga tushirilgan. To'g'onning balandligi 165 metrni, umumiy sig'imi 500 million kub metrni tashkil etuvchi suv ombori 200 ming gektardan ziyod yer maydonini suv bilan ta'minlash imkoniga ega. To'palang suv ombori dengiz sathidan 1000 metr balandlikda Hisor tog' tizmalarining Hazrat Sulton cho'qqisidan 3800 metr balandlikdan suv oqib keladi. To'palang daryosi Kishtut hamda Mezot daralaridan paydo bo'ladi va To'palang suv omborini suv bilan ta'minlaydi. Daryoning uzunligi 90 km. Hozirgi vaqtda to'g'onning balandligi 187 metr. O'zbekistonda eng baland suv omborlaridan hisoblanadi. Suv sig'imi 500 million metr kub. Bu yilgi bizda suv yig'ish rejamiz 420 million metr kub sekund. Hozirda To'palang suv magistral tarmog'i bo'ylab diametri 630 mm'dan 1400 mm'gacha bo'lgan jami 361 km. Shundan 199 km magistral va 162 km suv taqsimlash inshootigacha bo'lgan tarqatuvchi tarmoqlar qurilishida ish sifati va unumdorligini oshirish uchun zarur mexanizmlar, maxsus texnikalar, ko'plab pudratchi korxonalar jalb etilgan. Ayni kunlarda belgilangan reja asosida ulkan hajmdagi qurilish, bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Mana bu obyektimiz suvni tozalash inshooti hisoblanadi. Buni umumiy maydoni 9 gektar bo'lib, hozirgi kunda ma'muriy binolarda va aynan asosiy ish suv tozalash inshootida bormoqda. Suv tozalash inshootimiz 4 bosqichda bo'lib, birinchi navbatda suv tindiriladi. Suv tindirilgandan keyin filtrlardan o'tkazilgandan keyin xlorlanadi. Bu yerda laboratoriya bo'ladi. Laboratoriyada aynan shu jahon standartiga yetilgandan keyin aholiga ichimlik suvi taqsimlanadi. Loyihaga binoan Surxondaryo viloyatini toza ichimlik suv bilan ta'minlash loyihasi doirasida dastlab Sarosiyo tumani aholisi ushbu yangi tarmoq orqali ichimlik suvidan bahramand bo'lishadi. Undan keyin Denov, Sho'rchi tumanlari hududiga ham ushbu yangi magistral tarmog'idan suv beriladi. Shuningdek, Oltinsoy, Qumqo'rg'on, Bandixon, Qiziriq, Sherobod, Jarqo'rg'on, Muzrobod, Angor Termiz tumanlari hamda Termiz shahrida istiqomat qiluvchi jami 1.7 million nafar aholi xonadonlariga ushbu ichimlik suvi magistral tarmog'i orqali obihayot kirib boradi. Mazkur loyiha asosida bizda tumanimizda ham suv berilib, 5 mingdan 10 ming kublik suv inshoot quriladi. Ikki mahalladan 10 ming kublik suv saqlash va tarqatish inshootimizdan 9 ta mahalla, 1000 kublik suv saqlash va tarqatish inshootimizdan 8 ta mahallalar ular suv bilan ta'minlanadi. Ayrim hududlarda ichimlik suvi asosan yer osti suv manbalaridan yetkazib berilayotganligi sababli suv olish hajmi kamayib, qattiqlik darajasi ortib bormoqda. Shu kabi ko'plab muammolarni bartaraf etish, aholini ekologik toza ichimlik suvi bilan ta'minlashga doir amaliy harakatlar tahsinga sazovordir. Termiz tumanining Sabzipoyoq hududida gidrogeologiya qidiruv ishlari olib borilib, ichimlik suvi manbasi mavjudligi aniqlandi.
Hazır ökünde üçbü hüdütte burgu kazışları alıp barılmaqda. Üçbü hüdütte 15'te burgu kazışları əmelge aşırıladı. Üçbü layıqa əmelge aşırılışı bilen Termiz tümanı ahalısı taza içimlik suyu bilen təminlənədi. 2021 yılki tegişli devlet dasturları dairası da vilayatımızda 695 uyundan 3 kilometr içimlik su təminatı tarmaqları yangidan kuruldu, rekonstruksiya qilindi. Bunda asosan respublika byudjeti tomonidan 241 uyundan 3 milyard so'mlik mablag' ajratilgan. Mana shu dasturlar doirasida qurib foydalanishga topshirilgan jami 101 ta inshootlardan viloyatimiz aholisining 88 mingga yaqini ilk bora ichimlik suv ta'minoti bilan ta'minlanib, 143 mingga yaqin aholi xonadonlarida ichimlik suv ta'minotini yaxshilanishiga erishildi. Joriy yilda Surxondaryo viloyati bo'yicha 38 ta obyektda 171.4 milliard so'mlik qurilish, ta'mirlash va jihozlash ishlari olib borilishi rejalashtirilgan. Natijada joriy yil yakuni bilan markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi yanada ortib, 79.1 ming nafar aholi ilk bor ichimlik suv bilan ta'minlanib, 167.8 ming nafar aholining ichimlik suv ta'minoti yaxshilanadi. O'pit mahalla dasturi doirasida bizim Guliston mahallamizda ham suv ta'minoti yaxshilandi, suv tarmoqlari o'tkazib kelindi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Prezidentimizdan bizga mana shu sharoitlar yaratib berganlari uchun, mutasaddi tashkilotlardan suv tarmoqlarini o'tkazib bizga shunday sharoitlarni qilib berganlari uchun juda ham xursandmiz va minnatdorchilik bildiramiz. Dar haqiqat, mamlakatimizda izchil ravishda hayotga tatbiq etilayotgan inson qadrini ulug'lash tamoyili har bir inson hayotida o'z aksini topib, odamlar turmush farovonligini oshirish, ularning ertaga emas, balki bugun baxtli hayot kechirishini ta'minlashga xizmat qilmoqda.